Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz подписчик lari. Bugun eski mashina bozorini ko'chasidan, MTS ko'chadan 170 kvadrat hovli joyimiz chiqadi. Shuni ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Ichallar bilan tanishtirib. Hovli joyimizni ikkisi ham sotiladi, bu ham sotiladi, bu ham sotiladi. Ikkisini размер i bir xil, 170 kvadrat metr. Yine зеленый zonalari bu yerda yine. Eshiklari, учетчик lari qo'yilgan yine. Xonadonimizga kirganimizdan, do'stlar, chap tarafimizda avtomatimiz yine. Hammasini qo'yilgan xonadon avtomat отдельный. Bu yerimizda yine раковина место miz bu. Учетчик lar qo'yilgan, ko'ringlar. Suv, свет, gazdan muammo yo'q bu yerda. Registrlar yana bu yerda, bu zalimizga ikki registr qo'yilgan, bu yoqdan yana qo'yilgan. Bu yerga girib kelaverishdagi yana eldi tarafi bu. Xonaga kirib kelish. Xonadonimizga kirib kelishdagi zali bu. Chap tarafida shunday bir yana bir zali bor. Потолок lar yana figura bilan zatlangan, galogenlar qo'yilib. Pollarimiz taxta pol etilingan, registrlar qo'yilgan, akvaplastik aynalar ham qo'yilgan. Потолок larimiz ham tayyor holatda turibdi. Mo'ysha bo'ylarni yaxshisidan qo'yilgan. Eshiklar ham sifatli eshiklardan qo'yilganlar. Ko'rinishimiz yana kirganimizda. Bu yerda keyin спальня miz bu, do'stlar. Спальня miz yine. Потолок lar ham tayyor bo'lib turibdi. Bo'ylar ham urilib, registrlar qo'yilib, plastik aynalar ham qo'yilgan. Bu tarafimizda санузел imiz bu, do'stlar. Yana. Санузел imiz до потолка kafelarilangan. Bu yeri yana unitaz qo'yilgan место si bu yerda. Bunda yana раковина место si. Bu kamchilik vajlarini qo'yib beradi. Bu yerga ariston qo'yilmagan, kamchilik qo'yilmagan narsalarni qo'yib beradilar, do'stlar. Bunda yana кухня miz bu. Кухня miz ishining farqlar urilib, tayyor bo'lib turibdi. Bu yerda yana kontrol qo'yilgan. Vannamiz тёплый pol. Bu yerda yana gazniki kelib turibdi. Suv, issiq, sovuq suv, kanalizatsiya o'tgan, полностью настольный котел larni yaxshisidan qo'yilgan. Sifatlisidan yana reduktorlar ham qo'yilgan yana. Shunning ko'rinishida кухня miz. Потолок lari gipsokartondan figura bo'lib bezatilgan. Bu tarafimizdan chiqsak, do'stlar, bu tarafimizda shunning bir barbekyu zona qolgan. Bu taraf зеленый zona, ikki tarafi yana. Ikki tarafi зеленый zonasi yana, do'stlar. 2 metrdan yer qolgan orqa tarafida. Endi, do'stlar, ikkinchi etaj bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi etajini ko'rsatdik. Ikkinchi etajga chiqaverishda лестница larimiz quyma лестница lar, ustidan обшивка qilingan. Shunday chiroyli etib обшивка etib qo'yibdilar yana. Ikkinchi etajga chiqqanimizdan to'g'rida спальня bu. Спальня si bu. Eshiklarimiz ham shunday MDF eshiklardan qo'yilgan. Тёплый pol, ikkinchi etaj полностью. Ham registr. Zalimizni usti zal. Panoramli aynalar qo'yilgan eshiklarni. Registrlar qo'yilib. Bu yerda yana ulli balkon ham ulli. Do'stlar. Потолок imiz uchun gipsokartondan zatlangan figura berilib. Ikkinchi etajında санузел i bor. Do'stlar. Da потолок kafel etilib tayyor bo'lib turibdi. Bu o'zlarini kamchiliklarni qo'yib beradi bu uyning egasi. Kamchilik narsalarni qo'yib beradi. Sizlarga ko'rsatamiz degan joyimiz hovli joyimiz tushadi do'stlar. Bu hovli joyimizni kvadrat metri местоположение si eski mashina bozorining yonida MTSda 170 kvadrat metr. Pulini kelsak 80 ming dollar deb turibdi. Kelishiladi. Telefon nomerlarimizni ekranga qo'yamiz. Shu nomerlarga murojaat qilsangizlar, kelib gaplashib, kelishtirib beramiz egasi bilan so'zlashib. Esa do'stlar, like bilan podpiska etishni yoddan chiqarmanglar. Like podpiska etib borsangizlar, shundan bir sifatli, yaxshi, fayzli xonadonlarni ko'rsatib borishga harakat etamiz do'stlar. Bu uyimizni argisi ham tayyor turibdi shundan. Просто bu uyimizda ergenekleri qo'yilmagan. Bir ikki kamchiliklari bor uni. Pulini ustida kelib gaplashsangiz, kelishtirib beradi uy egasi. Esa do'stlar, kimda kim uyini sotmoqchi bo'lsa yoki hovli joy, kvartira olmoqchi bo'lsa, ekranlardan nomerlarimizni qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat etsangizlar, sizlarga shundan chiroyli, sifatli uylarni topib berishga harakat etamiz. Esa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xayr deb qolamiz. Keyingi rolikda ko'rishguncha.